odamlar kasal bo'lib qolishdan qo'rqib kasal bo'lib qoladi o'zi faqr bo'lib qolishlik xavfida turib faqir bo'lib qoladi musibat kelishidan qo'rqib xavotirda yashab shu keladigan musibatdan ko'ra kattaroq musibatga duchor bo'ladi Birodalar, inflyatsiyani o'ylab kasal Kurs ko'tarilib ketyapti kelishi mumkin bo'lgan xatarni o'ylab turib kasal bularni bari insonni asabiy psixologik kasallari hozir aytganimizdek, yechim tavhid ertaga manaqa bo'lar ekan narx manaqa bo'lib ketar ekan qimmatchilik bo'lib ketar ekan benzin faloncha so' bo'lib ketar ekan bizni pulimizni kursi tushib ketar ekan deyilsa inson mana shu narsani o'ylab qalbiga olib siqilib kasal bo'ladi musulmon odam nima der edi hasmusulmonni birov qo'rqitsa anaqa bo'lib ketadi ekan manaqa bo'lib ketadi deb xotirjam ayting bizga musulmonga olloh yozganidan oshiqcha narsa kelmaydi deb ayting